Assalomu alaykum. Obunachilar, mana bugun sizlar uchun O'g'il bozoridan video syomka olib boryapmiz. Videolarimiz yoqsa bittadan like bosib, kommentariy yozib qo'yasizlar. Obunachilar, mana shu Instagramda kanal o'zim akkauntim. YouTube, Instagramda ham yosh bloger. Bitta подписка bosib, like bosib qo'yasizlar obunachilar. Video syomkamizni boshladik. Obunachilar, sizlarni kuttirmagan holatda video syomkamizni boshladik mana. O'g'il bozoriga kirib chiqdim mana. Necha puldan deyapsiz bularni? 6,5 milliondan bo'g'oz a? Bo'g'ozlarga 6,5 milliondan katta qo'ylar. Necha yashar? 4 yashar, 6 yashar. 4 yasharga 6 yashar ekan obunachilar. Nomerni ayting. 88lik. Ha? 588 50 12 aloqaga chiqarasizlar obunachilar, qiziqqanlar bo'lsa. 52 12 52 12. Necha pul bo'ldi hamma aka bular? Necha pul deyapsiz? 4 milliondan deyishyapti mana. Bo'g'oz ikkalasi ham. Qisig'i? Nomerni ayting. Nomerni ayting. 90lik. 231 1101 ga aloqaga chiqarasizlar obunachilar, mana sifatli qo'ylar kerak bo'lsa. Ayting, bo'lmasa ketaveraman. Baraka bo'lyapti obunachilar mana. Qo'ylarni ham mana. Uchalasi 20 million qilishyapti. Yo'q, ikkitasi. Ikkitasini 20 million qilishyapti ekan mana. Baraka bo'layotgan joyidan. Necha pul bo'lyapti ikkalasi? 62 so'm yo'q deyapti. 6 million 200 ming desalar yo'q deyishyapti ekan. Ha, blogerman man. Mana. 6 million 200 ming. Taniganlar bor mana shuni. Aziz obuna bo'ling. Подписка bosmanglar bunga. Bosinglar. Yosh bloger. Ha, obunachilar, zotga qo'chqor so'raganlarga. Qo'za? Necha puldan deyapsiz? Mana 5 milliondan deyishyapti qo'chqorlar obunachilar. Hammasi qo'za? Qo'zi, qo'zi. Hammasi qo'za, 5 milliondan kami ham bor. Nomerni ayting. 125. Nechilik? 91lik 125 79 02 aloqaga chiqarasiz mana. Qurbonlikka boqaman deganlarga ham quloqlari butun ekan obunachilar. Necha pul bo'ldi? 4 million so'm bu. 4 million so'm bo'ldi mana shu qo'chqor. Dumbalarni ushlab ko'r. Ha. Qashag'idan ushlab. Mana obunachilar, yana qo'chqor so'raganlarga kichkinaroq ekan bular. Necha puldan bular? 4 milliondan kam bor ekan obunachilar. 4 dona quloqlari butun. Qurbonlikkacha boqib katta qilaman. Bittasini kesiq ekan. Bittasini mana shuni olmay qo'yaverasizlar, bittasini kesiq ekan. Olishadi, qassobga berishadi. Qassobga berishadi. Nomerni ayting. 91lik 125 79 12. Vodiy bo'ylab dastlabkalari bor. Oddiy mana dastlabkalari ham bor ekan. Sizniki necha pul tog'a? 4dan kami bor. 4 milliondan kam bor obunachilar mana. Tanlovinglar. Tanlov. Nomerni ayting. Nomer o'sha nomer. O'sha nomerga aloqaga chiqamizlar obunachilar. Mana shu 17 yana bitta qo'yib bitta ekan hammasi. Assalomu alaykum mana. Yana bir bor. Necha puldan deyapsiz qo'ylaringizni? Qo'ylarim 4,5 milliondan. 4,5 milliondan deyishyapti obunachilar mana. Qulog'i bittasiniki kesilgan ekan, ikkitasiniki butun ekan. 4,5 milliondan ichidan kami ham bor, a? Kami bor. Nomerdan ayting. 94lik 381 381 1999. 1999 ga aloqaga chiqarasizlar. Yillari ham 1999. Obunachilar, mana mayda qo'y so'raganlarga boshidan tortib mana oxirigacha. Ulug' aka, necha pul deyapsiz bularni? 4 milliondan deyishyapti, kami ham bor. Mana shu nima bo'lgan mana shu qo'yga obunachilar mana. Bilganlar kommentariyaga yozib qo'yinglar. 4 milliondan kami ham bor, a? Nomerni ayting. 97lik 504 504 99 47. 99 47 ga aloqaga chiqarasizlar obunachilar mana. Kanalim oti Yosh bloger. Obunachilar, keyingi bor yana bitta ana qo'ylarimiz. Necha puldan deyapsiz bularni? 4,5dan kam odam. 4,5 milliondan mana obunachilar. Mana. Nomerni ayting. 91lik 91lik 83 283 48. 50 48 ga aloqaga chiqarasizlar obunachilar mana. Mana sotilgan joylar necha puldan bo'ldi? 4 million 65 ming. 4 million 65 mingdan optimiga. Optimiga 15 ta. Qoqdilar Abdulla akam mana. 15 tasi bo'ldi. Ana obunachilar. Mana obunachilar, qo'chqorlarimiz necha puldan bular? Bularni hammasini olganga 5 milliondan tushadi. Hammasini olganga 5 milliondan tushib beradi. Tanlab olishgachi? Tanlab olishga 5,5dan tushadi. Tanlab olishga 5,5 milliondan tushib beradilar. Nomerlari ayting. 90lik 580 90 98. Mana shuni toza qo'ygan obunachilar, mana shu. Mana shu uchalasi toza qo'ygan, to'ralasi. Mana suvda bo'layotgan joydan obunachilar. To'ng Qirg'izistondan keyin. Necha puldan qilyapsizlar? Endi savdo qilishar ekan. Obunachilar, mana shu telefon ham tushib ketdi. Nechi puldan uchalasi? Cho'mi? Ha. Ikkosini aytay. Ikkosini ayting bo'pti. 5dan ber. 5 milliondan mana obunachilar. Nomerni ayting. 90lik. 90lik 409 15 40. 909 15 40 aloqaga chiqa olasizlar obunachilar. Mana to'liq Qirg'izistondan mana shu avval bozorga kelgan. Obunachilar, mana zotga olgan qo'ylar mana. Qo'yimga qo'yaman deb olibdilar mana shu qo'yni jonivor. Bo'yi ham 1 metrdan ancha baland bo'lsa kerak buni. Mana. Siz oldingizmi? Obunachilar, mana. Temir bilan tentirib kallasini ko'tarsa. Qani yoshini ko'rsak bo'larmi? Ikki tish ekan obunachilar. Ikki tish qo'y ekan. Bo'yi 1 metrdan baland. Aka, mana o'shani foydalanaman, jon aka. Yuzda tevasida buni hisob balandroq. Yo'q, aka, tushunyapman sizni. Men sizga aka moncha tilo ko'radim. 8 million qilishyapti obunachilar. Mana obunachilar, bozorda qo'yga ovqat bersa bo'lmaydi deyishadi mana. Buyda berishyapti obunachilar, bozorda qo'ylarga mana. Qoch, oyog'im so'qat iflos. Mana obunachilar, dehqondan qo'y so'raganlarga mana. Nechi pul deyapsiz? 4,5 milliondan deyishyapti obunachilar. Nomerni aytib yuborasiz. Ha. Sotib ketamiz. Xudo xohlasa uni sotib ketamiz deb yaxshi niyat qilib chiqishibdi obunachilar. Obunachilar, keyingi navbatda yana mayda qo'y so'raganlar obunachilarimiz uchun hammasi qo'chqor a? Nechi puldan? 3 milliondan kam bor obunachilar mana. 3 millionga bozorda qo'y yo'q o'zi. Nomerni ayting. 95lik 105 73 79. 73 79 ga bemalol oyoqqa chiqa olasizlar obunachilar. Mana bozorda ham sotilyapti mana. 5 mingdan a? Dastlabkasi bor. Obunachilar, mana keyingi navbatda qurbonlikka boqib katta qilaman deganlar uchun quloqlari butunidan nechi puldan bular? 4,5dan. 4,5 milliondan kamroq ekan obunachilar. Mayda yo'q, mana 50 ming ish qildilar. To'g'ridan bo'lsa berasiz? 4dan qo'shilsa beramiz. To'g'ridan qo'shilsa berasiz. Nomerni ayting. Ha? Telefon o'chiq ekan obunachilar. Ha. Qo'yaman. Obunachilar, endi mana shunaqa qilib avval bozordagi videomizni tugatib berdik obunachilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi video syomkalarda ko'rishguncha hammalaringizga sog'lik, salomatlik tilab qolamiz.